Sen demek tatlı da. Bizning pastga qarasan o'g'irlikchi ishga haqqim yo'q. Kechirgin, bu asal bana bekletip ketdi. Qarim yo'q. Men o'z emgak mevamni qo'g'dayman. Sen o'g'rin oshko'z, insonlarga ziyon solasan. Seni jazolash kerak. Aman qil, bosh qilib bir necha qilib, endi aslan herkes o'g'irlikchi yemayman. Mashina bilan necha qaytim bo'ldi? 90 kilolar. Bu uzun traning adini beraylik. Sen örsi pek yamanken, baron imiş kulağının tışığı tekkendi. Uxmayman. Baldı çakmakla, oy can, çakmakla, hoşum gider çakmakla, oy can, Ben bu, çıksam verip al saçımını çakırıp geldim. Ma'qul. Solarsın çıktayımı soğudak çıkıvasa çidi Imiş kılamaydı. kulağının tışığı deydiniz. Birdemçiden aldısı hazırlık gelidi. Yüzümü kara. Alice. Kim o? Chapsan, baronni qutuldirib eling. Nari og'rib qopti. Men to'g'ri ilib olay. Hasanlar chiqyapti. Ha, yana asal o'g'irlabdi-da, xo'p bo'pti. Ma'qul, to'g'ri ilib olay. Bimbo, uni harla. Qattiq chiqibdimi? Ha, yuzi ishib ketibdi. Bo'ladi. Doktorxonada buni davolaydigan to'g'ri bor. Berib akilay. Birdan tilkilaman. Saqlab turg'in. To'xta, jim tur. Men sana minay. Ma'qul, shunda qilsak tezroq boramiz. To'xta, jim tur.
bilemse, cevap bak. Ayo. Vay. Ha? Ulan geldi. Ah, tez bolaylı. Ay, kara seni, nemiş kaherlerine asılına uğruldun. Ben sabahını kabul kılımen. Bırak sen bilmezse ben Hasan'ı amırak. Hasan görsemle Hasan'ı tutup alamayın gelme şu. Ben doğrusu gep koyay, tüsün sakay seni. Amayla bırak ha. Her bir işim var, bir kıpırmak çatlayman. Ağırdı değil mi? Mana. Mana tegidi, bırakıdın çırayla hop getdim. Bana bu işlerin belki yarışıda olmasa. Ağır kırı toktu diye. Şimdi bitiririz ya. Kime kızarmış yok çömez. Boldi kırıver ola. Boldi. Boldi kulaksın ola. Silahımı bende gelselge amına koysana. Bana uşundak bu kalı silah. Hey, vallahi mışındak terbiyelemse. Ondan resmi işke hemen amırak. Bunu da bize yıkla. Şundak. Toğra, bunun da sürgülek nemisi var. Hemmeyle beledi. Bolmasa, sen bundak semirip keterdin. Vallahi bilmeni geplerini kılmay, paytlık geplerini öget. Nime? Ben bilmem yakınım ha? Galet iş bu. Nemek derikse, kim çiğne değdi? Kim çabuk Kaçırgan, kalktım cahil Sen her çıkıma demez mi? Çok mesele uğurlap sen de. Kele sen bak, sana birinci dersini ödey. Kele. Hoş. Avaylacım o! Nimdigen yaxshi, pek yaxshi bo'ldi. Onun uchun xush bo'lyaptiman. Kela bari, biz yugurishaylik. Sen bak, tezrek man. Makbul. Hay, yolda diz qanala. Hayır xoş. Sen bak, sekremeyi asla mı sen? Oldun mu? Makbul. Sen bak. Emdi düşenden var. Sana diyen her bir eğiz gibimni insanı mehkem tut. Ben yaxşı hukukçu bulumen. Yaxşı, olcu izdigende barlıq sezgülerini ışık seliş gerek. Biz aval birinci sezgümüzni yani pıras sezgümüzni ışık salamız. Pıras sözgümüz ne? Onunla taynıp olcu izdeyimiz. Burnumgu pırıdı. Yaxşı. Burnumgu toşkan pırganda kıldı. Doğru, ama burnuğu pırğalığı onu tutvağının emes. Tutun mu? Meyyene sana toşkanın pırığı eğişip onu ızın tepişine öğütümen. Mavi pırmak kıra. Yu pırmakka nim boptu. Toşkan çişlepti. O yıkan etrafta okşaydı. Doğru, pırığı eğişip izdeyli. Kileydi dokun. Avu toşkanın uğusi. Saklaylı. Ula hemen çıkıdı. İnsanı bozun. Çokum sevirken bol. Ulanı beri bir tutmaz. Çok son çık. Emri toşkanı unutup gitti. O nemişka. Meyyene sana başka hayvanlarla pırığını bereketini öğütümen. Bak. O bin bokken. Yak. İnsanı bozun ki bu fakat bir buğunun pırığı. Bin buğunun pırığı emas. Şu mu insanı bozun. Her xil hayvandan pırığı, her xil buldu. Onun nerdigini bilgini bulandı. Ha? Hazır o İstanbul'da kerindaşlı böyle erişim atıdı.
Hammasi bu yerda ekan. Ulan nemishga urushidi? Kimning kuchli ekanligini bekitish uchun moral kuchlikka bo'ysunadi. Moral uchun urushsa, ular bek ahmoqkan. Yo'q, bu qonuniyat. Bo'g'lar topiga faqat birla bo'g' boshlamchilik qiladi. Moral faqat g'olib kelguchiga bo'ysunadi. Qara, bu eng chiroyli moral bu urushni kuzatyapti. Bo'ldi, ularni avara qilmaylik, ketaylik. Yur. Endi qaysi hayvonni qo'g'laymiz? Qoplan aka dema, endi qaysi hayvonni izlaymiz? Hayvon izlamaymiz, suv manbasi izlaymiz. Buni da shundoq qilaylik. To'g'ri, bu cho'qimsining 6-sezgi. 6-sezgi degan nima? 6-sezgi, bir xil bevosita sezgi. Buni aniq tushuntirishsiz. Bunday sezgi bo'rakning cho'nqir qatlamidan chiqadi. Sababini digil bo'lmaydi. Faqat bevosita sezgimizga taynimiz. Shunga ba'zi to'g'ri, ba'zida xato chiqadi. Faqatim xato emas. Men 6-sezgimga tayandim, to'g'rimi? Kesib ayta olsang bag'in, bevosita sezgimga tayan. Gapimni esingda chin tut. Faqat bo'l. Uni qarab boqay. Ey! Serkan abiyle kadar Aslan yo'qolmish. Ondan hujum qilgan. Shundoq qilay. Voycan. Bir qo'shqanimda kashkin. Men bu narsimizni o'g'irlik qildi. Yolg'on. Men qo'shqanimni qada qo'ymatdan o'tib Voy meni qo'yvatgan, sen ben qo'yvatgan. Xato qildiman. O'rmon shoyi Serkan men bu ishqalarni tutishni buyurgan. Qo'ysilmasqa ilojim yo'q. Bu qo'rqinchoq. Qo'shqanga do'ngimashdimisan, ha? Qahramonjon. Shu emasmi? Endi ular kelanmaydi. Qo'rqma. Rahmat Simba. O'g'ri ha? Unutqanma, Serkan alilarga bo'ysungan. Unaqa deb qo'y. Men cho'bog'ani unadan cho'qib intiqom olaman. Yo'qa. Deganlaringni yetkizma. Endi qo'rqma. Bundan keyin men sana hamroh bo'laman, ha? Simba, yaraysan. Bunga olibsan. Rahmat. Sen qanday qo'rqding? Pakramol birinchi darsni o'tayotganda tuyuqsiz. Nima? Xatar yo'l qolog'ini his qildim. His qildingmi? Pakra buni 6-sezgi deydi ekan. Shundaqmi? Seni xatar yo'l qolog'ini o'qitib. Optop qoqnayli bulamdı. Ha, yaxshi gap bo'ldi. Men birdan ko'zimni yumbalay, bek yerib ketdim. Yana og'riyotamdi. Yo'q, xil aram berdi.
bir ish qilmaymizmi? Cho'plikni yetib kunga qarayli, a? Ma'qul. Shunday qilaylik. Oo, bek yaxshi bo'ldi. Optop xohlasan yaxshi bo'lib qolasan. Oo. Ko'zimdek og'rib ketdi. Qanday ahvoling? Oo, bu yerga qo'nma. Yuzimga bir narsa qo'nmas, chidayolmayman. Biroz sana kunga tikilib qarashga bo'lmaydi demaganmi? Ha? Bu baxatarlik. Kun ko'zingni zaxmlantirdi. Oo, sen jim tur. Kunning qudratini o'zim tekshirib boqaman. İxtiyoring, ko'zingni qarg'a qilib o'xshaydi. Uning degani to'g'ri. Kunga qarab bo'lib boshqa narsaga qarasa ko'ngil bo'lmaydi ekan. Sen oram og'in, ben bu. Mening ishim bekchiq. Sening nimishqa bundoq issiq ekanligingni bek bilgim bor Quyosh. Buni sen mangu bilemaysan. Seni agahlandırıp koyay. Benim hararetim, nurum seni zahmlendirdi. Qiziq, men ko'zimni yumib olsam seni ko'ralaydigan men. Mende bitmez, tügümez energiya bor. Simba! Simba! Herkes kaşık tikilip qarama! Qolsam nimishga bo'lmaydi? U mening eng yaqin do'stim tursa. A? To'g'ri, o eng yaxshi do'stim. Ammo uning nuri bek kuchlik. O? Shundoqmi? Quyosh yorug'lik chiqardi, u bo'lmasa yer shari qorong'ulik cho'midi. Hasharat o'simlik degandek narsalar bo'lmaydi. Quyosh, turg'un yulduz stansiyamizning podshoyi. Men sizlarga bir hikoya aytib beray. Mening bir do'stim quyoshga tikilib qaraverib, uzoq qolmay qarg'ub qoldi. O'tliq nurli quyosh, sening kuch qudratingning siri nima? Meni sen qishliq uyqudan uyg'otsan. Ben seni istiman. Sana hem barlık canlıqa yardım kılıban. Rahmat sana quyosh. Degina sening kuch qudratga erishdiki, siring zodi nima? Qutuldiringlar. Meni ko'ranmadi. Sen quyoshning sirini bilmoqchi bo'lganmi? O seni jazoladi. Hech nimani ko'rolmayapman. Qo'rqyapman. Bichora, men darhol doktor Alisni chaqirib kelay. Hozirlik kelaman. Saqlab tur. Alias! Kim o? Alias! Chapsan bo'l. Seni do'stimni yana qapiray. Ma'qul. Ko'zingni olis ko'rib baqsin. Men Olis ko'rolmadim. o'zini qolay, uni qutuldirib olgin. Ko'rib baqay. Uni saqaytsang, sendan mangu minnatdor bo'lardim. O'zingni besib ol do'stim. Uni cho'qim saqayib qilib bo'ladi. Men ayolimni boqaman, yemaklik deb beraman. Batirroq bo'l, birodar. Quyosh bir o't shari osmonda turib bizni isitdi. Men senga hamroh bo'lyapman. Sen saqaysan, xotirjam bo'l, qadrligi. Qaranglar, meni mulozimdim bek azobli. Tushundinglarmi? Men tushundim. Buni da sabaq qilinglar. Tabiat qonuniyatiga hurmat qilinglar. Tushundim. Men bugun nurg'un bilim o'rganib oldim. Mishga bilan bildiganlari texmejik, yeniga basanglar, o'gitib qo'yadi. Xo'ja. Xo'sh. Vaqt riyaga bodi. Biz
qaytaylı. Emsiz yugurayli. Ah, şügreyli. Tez yugurayli kuskan pek geçip gitti. Ma'qul. İşkilarning oyunu tugudimi? Kechiring Beri opa, muhim ishimiz chiqib qoldi. Dinba, sizlar bilan o'ynayolmadim. Men o'rmonlikni ham aholilarni tushunish uchun har kuni o'rganish qilyaptiman. Men texi bizni unutib qoldimikin debdiman. Binbo, qadrligim, men bo'ldi. Maymunlar arığı elib urdi. Ha? Urdima? Sinba nemish qildi? Sana yordam qilmadimi? Men Bakra'nın yendiydim. O bana ders etiyotdi. O bana her xil puroqlarni purashni o'rgatiyotdi. Bu sen qatnashgan birinchi soatlik dars qaraganda yoqtirib qapsan. Shundoq, men tuyuqsizlab Binbo xatar ichida qolib, yordamimni kutayotgan bo'lishi mumkin deganni his qildim. Bu 6-chi sezgi. To'g'ri, men shundoq dedim. Sen ba tushendi. Oldingi 5 sezgi yo'qtiribla 6-chi sezgi ba bo'ldi. Hozir purashnimi tushendi. Shundoq. Sinbaning deyishicha, bugun uning purashni o'rgatibsan. Sinba cho'qim dadasidek. Ali janob, Batur, cho'ng bo'ladi. Qo'rqdingmi? Ha, o maymunlar bek eskigan. Aral, ukang bilan berib olsin chaqirib kel. Ma'qul. Tez berib tez kel. Ma'qul. Men borman. Do'stlar, baldirib qaytib kelinglar. O saqlaganmi? Saqaydi. Sizlar yana birga o'ynaysizlar. Rostmi? Sinba, dadistakli Batur. Shunisi joyida jim turmaydi. Aldırmaylı. Turmuş onu o'zgartirdi. Sinba turmush o'rganishga boshladi. Do'stlari uningga har xil sezgilarni ishlatishni, ish qilganda oqibatini o'ylashni, boshqalarni hurmatlashni, inoq o'tishni o'rgatdi. Undaq bo'lsa, Sinba qarindoshlariga, do'stlariga qanday muomalada bo'ladi? Buni keyingi qismdan ko'ramiz.